Bo'lib ketdi. 14 ming to'qqa 4 sekund so'zdan Sizlardan qaramay kattakon qolibman. kechirim so'raymiz. Gigant. Gigant. Tepa qaranglar. Qamoqda. Ikki. Ketdik. U Girkam oxirida yetib qoldi. Menda bor temir anular. Tosh, bosh, mosh, mosh. Tosh. Boshqa temir yo'q ekan. Bor. Sen yaxshilab qara. 9 ta temir. Nechta temir sizda? Menda 13 ta. 13 ta o'ta. Bittadan ikkita yoqdagini o'chirib qo'yamiz. Men bitta. Senda 9 tami? Ha. Ko'rgin, ko'p temir. 11 ga 9 qo'sh, 20. Men ikkinchi qavatga chiqaman buyog'i. Ikkinchi qavat ham bor. Ikkinchi qavatda hech narsa yo'q. Tosh Balkim yashirin ayni. joylari bor. Qarayman. Qorong'ida. Ay. Nima Biz urasiz? qaysi? Biz qaysi? Voy, uchinchi qavat ham bor ekan. Men uchinchi qavatga chiqaman. O'zimiz tushgan joy emasmi hech qanday? Yo'q. Boshqa joymi? Nimadir bormi? Yo'q, hali hech narsa yo'q. Ko'mir bor ekan. Temirmi yo'q. Shu teshik bo'lsa, ana shu joy. Yerda ko'mir ham temir. Ko'mir bilan biz ko'p bu yoqda. Mising nechta? Bir stak. Ha. Bir stak. 64 ta. Men chiqolmayapman bitta. Yo'q, Uxlamaymizmi tushun? Chiqibman. Tushib. Ey, chiqib degan. Voy, temir bor ekan. Ana ko'ring. Hech narsa yo'q, hech narsa biz. Hali ko'rganim yo'q, yaxshilab eksperimenta. Mandan ham pastga tushib ketsalar, please. Pastga tushganim yo'q, tepaga chiqaymi? Mandan ham tepaga chiqib ketsin. Bu mana temirlari, ko'mirlari qani. G'alati joy, g'alati qilib qo'ygan ekan lekin. Demak, bu yana qaysi, yana pastga tushishimiz kerak. Yo'q, ya pastga tushsang ani bo'ladi. Nima bo'ladi? Tepaga qarangchi, teshik yo'qmikan bu yoqda? Ye, chiqki. Ye, qara, yurakcha. Qani? Bitta yurakcha bor. Ular bitta qara. O'tir. Yana qizil toshdi. Vau. Uyu. Lekin men qilmadim. Ha, men qazgan joy. Ye, kris, kris. Sirlar, ana bitta temir bor-ku mana. Qani? Mana. Qani? O'tashak qanday topib? Ye, izlasang chiqadi, izlamasang. Buyog'i hali qaraganim ham yo'q. Yo, juda juda. Nechta bo'ldi ko'miri? Temiri. Ko'miri Ko'mir, temiringiz. 18 ta. Hamma narsa yurakcha shaklida joylashgan ekan. Bitta. Mana yerda Bu yog'i yurakcha g'ori. Ko'mir ham yurakchalik. Ko'mirga tupurib qo'ydim. Hazm kelmabdi, o'sha ko'nglim aynib ketdi ko'mir. Ko'mir ko'rsangizmi? Ko'mligidanmi, kamligidanmi? Ko'plikdan. Temir ko'rsangizchi. Temir ko'rsam xursand bo'laman. Ming. Kamligidan. Temir ko'rsa qaysi biri xursand bo'ladi. Albatta u ko'mir temirdan mo'ri bo'lib ketgan player. Men kelayman temirga hit qiladi. Lekin yaxshi ish emas. Mani urdi nimadir. Kondan chiqamizmi? Ha, qanaqa qilib? O'lamiz. Yo'q, o'lsang ha, o'laylik. Sizni birinchi o'ldiraman. Kelman seni uray. E, sen nima deyapsan? Давай, jangmi? Ё-моё. Qalqon ishlatishga yo'q. Ay, sen ishlatdingiz-ku. Chichor. Bu yerdan o'ylab chiqaraymi? Ey, birinchi chiqib ol o'zing. Tepa O'le, qil. o'le, o'le, Tepa o'le. qil. O'le. Tepa qil, uxlab olaylik. Men narsalarni tashlab turaman. Yo, давай, давай, давай. Uxlaymanmi? Endi qanday uxlaysan? Uxlaymanmi? Hozir qarang, bucha, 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 bucha. Yes, uchinchi kunmi? Uchinchi kun. Va nihoyat. Uy quraylik. Quraylik. Ke, mana musurlar yarmini ol. Musorlar. Man hali. Obunachilar urmoqchi bo'ldim mani. Не, не, не. Ol musurlarni. E, o'zimni musorlarim ko'p. Sen hali bularni musur deyapsan. Men yillab yig'ib kelgan narsalarim. Jinni bo'lding Kamron? Не, не, не. Kamronni jinni. Man bu yerni o'ylab chiqazaman. Nega? Chiqasiz. Shunday. Zida. Zida. Chiqolmayapman. Yordam beraylik. Lekin подписка bosinglar, yo'q, chiqaman. Aa, tushib ketman. Shimoy buni mumul ekanni. Hozir men musurlarni tashlaman hammasini. Musurlarni ko'mib qo'yish kerak. 26 ta temir, ha, yo'q, pechkaga shunchalik ko'p qo'yadimi? 11 ta o'zimnikidan qo'shdim shu bilan, vashi ko'payib ketdi. Men sayohat qilaman. Daraxt chopaman, daraxt. Nima kerak emas bizga? Mana bo'ldi. Kerak emas narsalar manimcha hammasini tashladim. Yo'q, musor bormi? To'xtang, mana o'zimni narsalarimni tashlab olay. Mana qazilgan toshdagi. Yo'q, adashib ketdim. Yomon. Yomon. Nima bo'ldi? Ot. Bizni bazamizda lekin emas. Loy bor ekan menda. Qanaqasiga men loy ko'raman? Loy. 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 Lo. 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 Le. Le. Mana turibdi. Mana ey. Sirka qan. Sirka. Mashaqmi? Yo'q. Meniki bemalol o'tirib. To'g'ri. Oyog'ing tagiga o'tirib olay. Inventarimni ochaman. Ichimdagi bor musor. Flint kerakmi? Ko'cha to'la flint. Mayli, kerak emas. Zombi go'shtini motoraman. Mana motorgaman. Tosh, loy kerak emas. Tosh tashlaganim yo'q. Gunpowder kerak bo'ladi. Mis ko'p zarar qilmaydi. Diarit bilan andesit umuman kerak emas. Bo'ldi. Bo'ldi, opa, musorni tashlab oldik. Yo'q, hech narsa yo'q. Bunga toshlarni solib qo'yay. Sandiqqa ol, ketdik. Yur. Nimaga? Quramiz biron joyga. Mayli. Ana pishishini kutish kerak lekin. Temirmi? 10 temir pishishini kutish kerak. Men bo'lmasam daraxt chopishni boshlab turaman. Hozir men xaritamni qo'limga olaman. Nimani o'rniga olsam, shitni o'rniga olaman. Bu yoqqa narsa qo'yib olmayman. Number 2, number 2. Men xaritam o'zimni. Ye, qo'ysa bo'ladimi? Qani? Qo'lga olib qo'ysa bo'ladimi xaritani? Qani qo'ysa bo'lmaydi. Ha, bu qo'lga olib qo'ysa bo'ladi. Endi bildim. Yo, biz chiroyliroq joy topishimiz kerak ana shu yoqda. Dan ketdik. He, qayerga ketyapsan? Hali temirlar. Karta ochamanmi? Stopa qilaman keyin. Mislarni ham pishirib olayim birdaniga. Yo'q. Sizlarni ham pishirib olingchi. Pishirib oling. Yo, chiroyli joylarni qaranglar. Chiroylimi, chiroyli. Mod bilan chiroyli. Mod yo'q-ku menda. Tekis mi anu joy top, tekis. Tekisroq joy ko'rdimmi? Yo'q, qanaqa tushaman? Oldimga tepa qilasiz, katta joy ochiladi. Jonim вообще kam qoldi. Kam qolmadi, lekin ancha bor. Ye, kam qoldimi, ancha bormi? What the heck? What the heck? Ozgincha qoldi. Mana. Uh, tekis joy ekan shu. Tekis, tekis. Yana tekislashib tur. O'ldirma. Cho'chqami? Ko'rmayapsanmi, kamlar? Cho'chqa-ku. Cho'chqami? Ani o'ldirma degan. Otni o'ldirma. Nimaga? Tekislatib turdim men senga joylar. Xo'p, sizga shlem esa beraman. Men shlemni nima qilaman? Kallangizga taqib yurasiz. Aytdingiz-ku. Oyoq kiyim o'rniga shlem beraman. Skiningiz basharasini ko'ramiz keyin. Menga kerak emas. Temir pishdimi? Temir pishuvmidi o'zi? Ha, pishgan ekan. Taq. Daraxt chopib yerlarni tekislayman. What the fuck? Yetmaydi baribir, bilib turibman. Nima? Yo'q, hech narsa. U lekin normalniy Ikkitadan qilsam. Ovqat qilsa bo'larkan. Ismon qilaymi? Tepa qilaymi? Ikkalamiz qilamiz-da. Ikkalamiz yerlarni tekislaymiz. Teleport. Vah, ha. Kuzdi. Niki. Keling. Uy, shuncha joy rostdan ochilib qoldi. Men ozgincha yer ochib kelay. Ko'ryapsizmi, men o'ldirib tashlayman. Yo'q, yonimizda kon bor ekan. Ko'rasizmi, zo'r joy topdim. Men aytdim-da, shu joy bo'ladi deb. Bizda Ko'lchasi ham bor ekan konni. Kichkinagina ko'lchasi bor ekan. Temiri bor ekan konni. Yo'qmi, yo'q, bu nima bo'lyapti bu? Tekisroq yer top deganingizga topdim-da. Normalniy. Zo'r, zo'r, zo'r. Koni ham tekis ekan. O'zi nima bo'ladi bu yoq? Qani, men bo'lmasam Men ham ketyapman oldin. Rasang ko'p lapapkalar yasaymiz. Yo, men joy Uyimizda ochaman, judayam ko'p. Uyimizda judayam ko'p. Uyimiz o'ta-o'ta tekis bo'lishi kerak. O'ta-o'ta. Men qum olib kelaman. Siz qum olib kelasizmi? Yo'q, kerak emas. Yoningga ketyapman. Oldimga keling. Bo'lmasam keyingi qismda biz qilarmiz. To'xtatib tur. Keyingi qismda, ha.